Hurmatli dostlar, yana bizi temamız devam etadi. Mana hurmatli dostlar, yana bitta kameraga ko'zimiz tushdi. Lekin bu yerda ham sharoit juda ham chatoq. Farg'ona shahar markaziga juda yaqin joydamiz. Ya'ni muzeydir ro'parasidamiz. Bu yo'llar juda serqatnov yo'llar hisoblanadi. Lekin serqatnov yo'lligi uchun ham kamera qo'yilganligini kamera qo'yilgan deb shopirlar tushunadi. Lekin kamera qo'yishidan oldin yo'llarda holatini, znaklarni jihozlanishi-yu yo'llarni asfaltlashgani-yu hamma sharoitni qilib qo'yib turib, keyin kamera qo'ysa maqsadga to'g'riroq bo'lardi. Umuman nimani chizig'ni ko'rinish holati yo'q. Shopir keladi-da chizig'ni ko'rmasa paq qaytizadi. Ono tevadagi Guadalupe rasmga olib qo'yadi. Uyiga shtraf keladi. Kimga kerak bu narsa? Stop znakni ham qo'ymagan batga. Sharoit nol. Yo'lda yo'llarda ham umuman sharoit talabga javob bermaydi. Yo'llarning holati